Pulni bitiga tars otdim, ishtilatdim bu yerda. Qanaqa haligi bolalar? E, aka, boring, boshqa joydan so'rang. U siz akalar ham ko'payib ketdi. Ko'chaga chiqib ishlasangiz to'rtta nonga pul topasiz-ku. E, sizlardan bunday bir joyga kelib o'tirolmaymiz ham. Ko'chaga chiqib madikorchilik qilsangiz ham нормальный pul topasiz. Boring boshqa joyga, ya. Ya bolalar, g'alati emasmi? Odam usti boshiga qarab tilanchiga o'xshatdinglar shekilli. Isming nima edi, ukajonim? Umarxon. Umarxon ko'chada Equinox turgan ekan, sizlarnikimi, olib turasizlarmi deb so'ragani ko'ruvdim. Man o'zi asli Grill House'ni xo'jayini bo'laman. Mana shu счёт inglarni to'lamanglar. Man hozir kassaga aytib qo'yaman, Umarxon. Ha, ishlayapsizlarmi? Ikkinchi kamera nechi pul bo'ldi? 460 ming, aka. 460 ming, 300 minglik saboyga ham soldirib berib yuboring. Uyda ustalar bor edi. Keyin ukam to'lab qo'yadi. Kim edi? Ana o'tiribdi Umarxon, aytib qo'ydim kassaga. Bo'ldi, bo'ldi, aka, hop. Bo'ldi, man mashinada Matizda bo'laman bo'lmasa. Qiz, bemalol chiqaylik, bolalar olib chiqib bersangiz saboyga. Kulayvermasdan tez tez bo'l. Va kulayvermasdan tez tez ish chiqadi. Agar videolar sizga yoqqan bo'lsa, mazza qilib kulgan bo'lsangiz, Keyingi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun layk bosing va obuna bo'ling. Zo'rlari oldinda.